Don rızk roz, nasiba, farovonlik manbayi. Ayni shu kunlarda dehqonlarning kayfiyati juda baland. Dalalardagi mehnat samarasi don yig'ib olinyapti. Bugun fermeru dehqon, suvchi-yu kombaynchi mo'l ko'l hosildan mamnun. Kombaynchilarning qo'li qo'liga tegmaydi. Qashqadaryo viloyatida 137500 gektar yerda g'alla yetishtirildi. Bundan tashqari joriy yil 26550 gektar chorva fermerlari va bog' qator oralariga ham boshoqli don ekilib, mo'l hosil yaratildi. Bugun ana shu hosilni yig'ib terib olishga uyushqoqlik bilan kirishildi. Buning uchun puxta taraddud ko'rilib, 135 ta otryad shakllantirildi. 370 ta o'rim kombaynlari jalb etildi. O'ziga xos dehqonchilik madaniyati, agrotexnik tadbirlar sifatli amalga oshirilgani, davlatimiz tomonidan barcha zarur shart-sharoitlarning yaratib berilgani mo'l hosil garovi bo'ldi. Kasbi tumani mirshkorlari tomonidan joriy yil 14000 gektardan ortiq yerda g'alla yetishtirildi. O'rim yig'imiga katta tayyorgarlik va uyushqoqlik bilan kirishildi. 158 ta tashuv texnikasi, 10 ta yoqilg'i agregati jalb qilindi. 17 ta otryad shakllantirildi. Kombaynlarning uzluksiz ishlashini ta'minlash uchun 3 ta servis xizmati guruhlari tashkil etilib, ehtiyot qismlar zaxirasi yaratildi. Otryadimiz 12 kishidan tashkil topgan, 4 ta mexanizator, 4 ta tashuv texnikasi 24 soatli ish rejimi tashkil qilingan smena bilan kuniga 2 ta kombaynimiz 160 tonnadan g'alla o'rib davlatga topshiramiz. Tumanda davlatga 37600 tonna don sotish belgilangan bo'lib, ayni vaqtgacha 42327 tonna g'alla topshirildi. Shuning 35775 tonnasi tovar, 6553 tonnasi urug'lik donni tashkil etadi. Bunday yuqori hosil o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. O'ziga xos dehqonchilik madaniyati, ilm bilan qilingan mehnat samarasi va o'z navbatida yaratib berilgan shart-sharoit, e'tibor va rag'bat mahsuli. Klaster tizimining natijasi hamdir. Yoqilg'i moylash mahsulotlari, mineral o'g'itlar yetkazib berish, hasharotlarga qarshi kurashda yangicha tizimning yaratilgani, ya'ni to'rtlik aralashma usulida ishlov berilgani yuqori hosil uchun zamin yaratdi. Har gektarga g'alla maydoniga 750 kg'dan azotli, 200 kg'dan fosforli o'g'it, 5 tonnadan mahalliy o'g'it berildi. 4 marta sharbat usulida sug'orildi. Natijada hosildorlik oshdi, sifatli va bo'liq mahsulot yetishtirildi. 40 gektarga g'alla yetishtirganmiz. 30 gektardan 165 tonna rejani bajarib, yana 10 gektar hozir yerimiz bor. Buni ham o'ramiz, hozir buni ishchi xizmatchilarimizga, mexanizatorlarga va mahalladagi kam ta'minlangan boquvchisi yo'qotgan oilalarga tarqatiladi. 2023 yil bahorga dehqonchilikka juda aytadigan darajaga yaxshi yog'ingarchilik bo'lmagan bo'lsa-da, lekin agrotexnik qoidalarga to'g'ri vaqtida rioya qilinganlik natijasida yaxshi hosildorlikka erishdik. Birinchi navbatga davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatdan keng foydalanganlik natijasi. Ikkinchi navbatda agrotexnik qoidalarga o'z vaqtida rioya qilish. Bundan keyin yuqori hosildorlik olishga erishdi. Asosiy sabablaridan biri dehqon o'zi tushunib yetdi. Daromadi dehqonning o'ziga qolib, shuning uchun dehqonlar chin yurakdan mehnat qilyapti hozirgi davrga. Yana bir e'tiborli jihat, g'alla parvarishida suv tejamkor texnologiyalardan unumli foydalanildi. 142 gektar yer yomg'irlatib sug'orildi. Natijada gektariga 35-40% suv iqtisod qilinishiga erishildi. Tumandagi Mahatib Muhammadjon, Og'abek Lutfullayev, Sayfulla Bobo Ruziyev, Saidqul Karvon, Ashurov Azizbek, Ilhomov Jasur fermer xo'jaliklari gektaridan 70-80 sentnerdan hosil olishdi. G'alaba hududida 56 ta fermer xo'jaligi mavjud bo'lib, 1165 gektar yerda boshoqli don yetishtirib, ko'zlangandan ziyoda hosil olishdi. Hozirgacha 4000 tonnadan ortiq sifatli g'alla o'rib yig'ib olindi. Garchi belgilangan rejaga erishilgan bo'lsa-da, hali o'rim yig'im ishlari qizg'in davom etyapti. Hududda 4 ta otryad shakllantirilib, 7 ta kombayn jalb qilindi. Har bir fermer xo'jaligi gektaridan 70-80 sentnerdan hosil olishdi. G'alaba hududimizda 1165 gektar kuzgi boshoqli don ekib yetishtirdik. 18-20 kunda yig'im terimini yakunlayapmiz. Fermerlarimiz 60-65 senter hosil oldi. O'z vaqtida sug'orish ishlarini olib borganmiz, o'z vaqtida o'g'itlarini, shuni hisobiga yuqori hosildorlik oldik.
Og'abek Lutfullay fermer xo'jaligi 41 gektarda g'alla yetishtirdi. 30 gektarning o'zidan belgilangan 170 tonna don yig'ib oldi. Gektaridan 65 sentnerdan hosil ko'tarildi. Qolgan 11 gektardagi g'alla fermer xo'jaligining o'ziga qoldi. Fermer xo'jaligining 12 nafar a'zosining har biriga 3 tonnadan bug'doy berildi. Bundan tashqari 9 nafar kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan oilalarga 500 kilogramdan g'alla tarqatildi. Olim Turdiyev 6 yildan buyon fermerlik qiladi. Dehqonchilik ilmini yaxshi bilgan fermer har bir agrotexnik tadbirni o'z vaqtida va sifatli o'tkazishga harakat qiladi. Bu yil ham 30 gektar yerda dehqonchilik qildi. Yomg'irlatib sug'orish tizimi suvni iqtisod qilishi bilan birga hosildorlikni 2 barobariga oshirdi. Gektaridan 80 sentnerdan hosil olindi. Bu yilgi mavsumda sifatli yer va iqlim sharoitiga mos, issiqqa chidamli, kam suv talab qiladigan urug' tanlab ekilgani yaxshi samara berdi. Fermer xo'jaligining o'ziga 8 tonna don qoldi. 20 yildan beri fermerlik qilamiz. Yerni, ilmini bilgan odam har doim yutuqqa erishadi. Yer tilini bilib, yerga ishlov berib, kerakli mahsulotlarni yerga berib, mana o'g'itma, mahalliy o'g'itlar berib, yerni unumdorligini oshirish kerak. Xalqimiz bizga aytmaydi, yerni boqsang, yer seni boqadi. Yerni qancha biz to'yintirsak, bizga barakasini beradi. Yilni yaxshi keldi, yaxshi kelmadi degan ma'nosi bo'lmaydi dehqon uchun. Dehqon faqatgina ishlash kerak. Yerga qarash kerak. Shuning uchun hosildorlik ham shunga qarab bo'ladi. 30 gektar yerimizga urug' qadagandik. Mana shu urug'dan hozir biz endi 80 sentr hosil oldik. Bugun qay bir dalaga bormaylik, o'rim yig'im ishlari uyushqoqlik bilan olib borilayotganligining guvohi bo'lish mumkin. Terim kombaynlariga GPS navigatorlari va yig'ilgan don miqdorini ko'rsatib turadigan datchiklarning o'rnatilgani o'rim samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Yahyo Saidov 11 yildan buyon kombayn boshqaradi. Bugun bu tajribali kombaynchi kuniga 50-60 tonnagacha, mavsum boshidan buyon esa 1200 tonna g'alla o'rdi. 11 yildan buyon klassik kombayn haydayman. Biz kasbim o'zimga yoqadi. Shuni zindan oila bola chaqam boqaman. Kombaynni qulayliklari bor, o'ziga yarasha hamma narsasi. Ichiga salqin. Magnitofon, radio hamma narsasi bor. Kondisioner ishlaydi. Chang kirmaydi. Kuniga 50 tonna, 60 tonna, o'rtacha 50 tonnadan o'ramiz. Qilgan mehnatimizga yarasha haqqimizni to'lashadi. Oziq-ovqat mahsulotlari keyin ish haqqimizdan oldindan berishgan. Rag'batlantirishlar bo'ladi. 5 kunlik 60 tonnadan tushirmayversak 1 milliondan rag'batlantirish pul berishyapti. Don bu xalqning rizqi. Eldir rizqini nest nobud qilmay yig'ishtirib olganimizdan biz ham faxrlanamiz. Aytish joizki, yildan yilga kombaynlarning ham sifat va samaradorligi oshib borishi bilan birga imkoniyatlari ham kengayapti. Ayniqsa haydovchiga yaratilayotgan qulayliklar mehnat unumdorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Hozirgi zamonaviy kombaynlar haydovchi uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Aksincha, bir qator afzalliklar bilan ajralib turadi. Shu yildan buyon Viktor kombayn haydayman. Qulayliklar juda yaxshi. Ishlari salqin. 50 graz ısıq da bilinmeydi, çerçetmeydi odamını. Kiçkurları hem odamını kıydamaydı, sivitleri, hamı cahaya dur. Günlük 80 tonnadan 100 tonna geçe halde vuruş imkanatı giyiyye. Hazır gün geçe 2000 tonnadan ortak donu vurduk. Mehnatımız uz vaxtta rahbarantırıl yaptı. Halde yığın terimini nesnobat kılmasından yığıştırı oluşta hareket kılamız. Tumanning Shakarjoy don qabul qilish punkti bugun donga to'ldi. Har kuni 1200 tonnadan oshiq g'alla qabul qilinyapti. Laboratoriyada donning sifati, tozaligi aniqlanib, omborga joylanmoqda. Hozirgacha 22 ming tonnadan ortiq g'alla xirmoni ko'tarildi. Yana bir e'tiborli jihati, g'alladan bo'shagan maydonlar 13 mingga yaqin ishsiz, daromadsiz, daftarlardan joy olgan fuqarolarga bo'lib berilmoqda. Mustaqil obod mahallasi 6 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Hududda 18 ta fermer xo'jaligi bo'lib, ularning har biri 5-10 gektargacha yer ajratib beryapti. Shu bilan birga yerni haydab, tekislab berish, jo'yak tortish, hatto sug'orish ishlarini ham fermerlar bajarib berishyapti. Mustaqil obod mahalla fuqarolar yig'inida 6 mingdan ziyod aholi yashaydi. Shundan 100 dan oshiq ijtimoiy muhtoj oilalarimiz bor. Hozirgi kunda mana fermerlarimiz bizga yordam qilib, g'alladan bo'shagan maydonlarga takror ekinish uchun yerlarni og'darib tayyorlab berishyapti. O'tgan yili takror ekinlar ekiluvdi. Takror ekinga qovun, tarvuz, urug'lik makka ekib yaxshi daromad ko'rishdi. Hozirgi kunda mana sug'orish ishlari davom etmoqda. Sug'orish ishlaridan keyin urug' qadash boshlanadi. Sabzi, qovun, tarvuz, xoliz mahsulotlarni ekamiz. Bundan tashqari ham hududimizda 15 dan ortiq fermer xo'jaliklarimiz bor. Bosqichma-bosqich kam ta'minlangan oilalarga yerlarni bo'lib beramiz.
Mahalla ahli uchun bu yil fermer xo'jaliklar tomonidan jami 90 gektar yer ajratildi. 108 nafar oilaga istak xohishiga ko'ra yer ajratib berilyapti. Misol uchun fermer Yusuf Siddiqov g'aladan bo'shagan 4 gektar yerini 8 nafar ehtiyojmand oilaga bo'lib berdi. Suv ta'minotini yaxshilash maqsadida artezian quduq qazib 80 metr chuqurlikdan oba hayot chiqardi. Har bir kishiga 50 sotiqdan yer ajratilib, urug'lik ham fermer tomonidan olib berildi. Ben Müstakilobod mahallasida yaşayman. 2 nafar farzandım bu. İşsiz idik oilamiz bilan. Mana bu fermerler tomonidan yerlerini ogdarib, sug'orishga taxlab berishdi, urug' sepib, sabzi ekdik. O'tgan yil ham 1 gektar yerga sabzi ekdik. 35 million so'm daromad bo'ldi. Bu yil ham yer oldik, yana ham ko'proq ishlashga harakat qilamiz. O sabzi ekkanmiz, mana sug'orishlarni boshlab qo'yding, mana suv taralyan. Bultur 35 bo'lsa, bu yil 40 tonna olsak daromadimiz yaxshi bo'ladi. Yana bir fermer xo'jaligining rahbari Zokir Umirov joriy yil 25 gektar yerga g'alla ekib, gektardan 60 sentnerdan hosil oldi. G'allani allaqachon sarimjomlab bo'lgan fermer yerni takroriy ekinga tayyorlab, jo'yak ham olib, sug'orib ham beryapti. Bunday imkoniyat ko'plab ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minladi. Ishlab daromad topish uchun imkoniyat yaratdi. Xirmonlarni to'ldirgan don yurtning, oilalarning to'kinligini ta'minlasa, g'alladan bo'shagan maydonlar esa qanchadan qancha fuqarolar uchun daromad manbai bo'lib xizmat qiladi.